صاحبي كلمني وقال لي اي سين سين ها ها سين universitetimizda talabalik bahor 2023 festivali qizg'in davom etayotgan bir pallada asir ana kada bashrab shayf asafir wadmaghi bta'mal bam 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 universitetimiz fakultetlari o'rtasida uzoq yillar davomida an'anaga aylangan talabalik bahori festivalida navbat elektrotexnika va kompyuter muhandisligi fakultetiga yetib keldi. Barchangizni taklif etamiz. Ey, menga qarang. Talabalaringizga ayting, vaqtliroq kelishsin. Faollar zalida bo'lishmasa, birinchi bo'lganimizni bilish olmaydi. Nechta fakultetlarni aytdingiz? Ya, 8-ta. Voy, 8-ta nima bo'ladi? Qo'shni universitetlarni ham aytmaysizmi? Ey, festival festivalday bo'lsin-da. Universitetda do'do gap bo'lsin deyman-da. Obbo.